Boshlasizmi? Xo'p, assalomu alaykum hurmatli fuqarolar, hurmatli qatnashchilar, hurmatli tadbirkorlar. Bugun bank binosida o'tkaziladigan yig'ilishimizning asosiy maqsadi hozirgi kunda Respublika ushbu filialda mavjud bo'lgan kredit mahsulotlari, yengillashtirilgan kreditlar, jismoniy shaxslar uchun ajratiladigan kreditlar, yuridik shaxslar va yuridik shaxs tashkil etmagan holatda yakka tadbirkorlar uchun ajratiladigan kreditlar to'g'risida fuqarolarga ma'lumot berish. Agar kreditga ehtiyoji bor fuqarolar tadbirkorlar bo'lgan bo'lsa, bularni aniqlab kredit ajratish uchun maksimal amaliy yordam berish bo'lib hisoblanadi. Hozirgi kunda ushbu filialda yuridik shaxslar uchun yengillashtirilgan kredit mahsulotlaridan imkoniyat kredit produktlar aylanmalar bilan qo'ydirish uchun bundan tashqari prezidentimiz 312 so'm qarorlariga asosan tadbirkorlik faoliyatini uzluksiz qo'llab-quvvatlash uchun ajratiladigan kreditlar bular 3 yil muddatdan 7 yil muddatgacha ajratiladi. Aylanmalar bilan to'ldirish uchun bo'ladigan bo'lsa 8 yil muddatga asosiy vositalar jihozlash yoki uskuna, asl uskuna jihozlar sotib olish uchun bo'ladigan bo'lsa 7 yil muddatga bo'lib hisoblanadi. Foizi 22%. Bundan tashqari zavodsiz taqdim etiladigan kreditlarimiz mavjud. Bu 150 million so'mgacha imkoniyat kredit bo'lib hisoblanadi. Aylanma mablag'i bor. Tashkil topgan 6 oydan yuqori bo'lgan tashkilotlarga MCJ yakka tadbirkorlarga 150 million so'mgacha garov ta'minotisiz, ya'ni sug'urta polisi bilan kreditlar ajratib olamiz. Bundan tashqari hozir yangi kredit produktimiz mavjud. Express kredit produkti bu xuddi jismoniy shaxslarga maqsadsiz kredit ajratilgani kabi yuridik shaxslar uchun ham maqsadsiz kredit joriy qilingan. Ya'ni yuridik tashkilot, tadbirkor yoki MCJ xohlagan maqsadi uchun kassani o'zidan to'g'ridan-to'g'ri naqd pul ko'rinishida olib ishlatishi mumkin. Bunga faoliyat tashkil topganiga 6 oy bo'lishi shart emas. Ortiqcha talablar hech qanaqa qo'yilmaydi. Faoliyat yangi tashkil topganlarga ham beriladi, faqat garov mulki 150% miqdorida olinadi. Xo'p, bundan tashqari jismoniy shaxslar uchun yana bitta yangi kredit mahsulotimiz hozirgi kunda ishsiz fuqarolarga avtokredit ajratilyapti. Bu o'zimiz band qilgan holda avtokredit ajratiladi. Ish bilan band bo'lmagan, ya'ni doimiy daromadga ega bo'lmagan jismoniy shaxslar uchun ham kredit mablag'larimiz mavjud.